Bugun men juda muhim savolga aniq javob beraman. Qo'shimcha to'lovni kim aniq oladi va asosiy toifa qaysi? Bu masala faqat bir ikki kishiga tegishli emas. Bu pensiya olayotganlarga ham, nafaqa olayotganlarga ham, byudjet tashkiloti ishlayotganlarga ham, farzandi bor oilalarga ham, daromadi past oilalarga ham bevosita ta'sir qilishi mumkin. Eng katta muammo shundaki, ko'pchilik menga ham tushadimi yoki yo'qmi deb kutib yuradi. Lekin hujjatni tekshirmaydi. Ariza bermaydi. Natijada o'ziga tegishli pulni olmay qoladi. Shuning uchun videoni oxirigacha ko'ring. Men sizga kimlar qo'shimcha to'lovini aniq olishini, kimlar umid qilmasligi kerakligini, qaysi holatlarda pul kechikishini, qaysi xatolar sabab odamlar ro'yxatdan tushib qolishini oddiy tilda tushuntiraman. Kanalga hoziroq obuna bo'ling, videoga like bosing, chunki bunday ma'lumotlar vaqtida eshitilsa, odam pulini, vaqtini va asabini tejaydi. Avval qanday edi? Oldin ko'p to'lovlar alohida tartibda, alohida ariza bilan, ayrim hollarda mahalla, tashkilot, pensiya jamg'armasi, soliq yoki bandlik organlarining ma'lumotlari asosida belgilanardi. Odamning maqomi bor, lekin hujjatda ko'rinmasa, u to'lovga tushmasdi. Masalan, fuqaro amalda daromadi past oila bo'lishi mumkin, lekin uning oilaviy tarkibi noto'g'ri ko'rsatilgan bo'lsa, tizim uni boshqa toifaga chiqarib yuborardi. Yoki pensioner haqiqatan ham qo'shimcha ustamaga haqli bo'lishi mumkin, lekin ish staji, nogironlik guruhi, parvarishdagi shaxs, urush yoki mehnat faxriysi maqomi hujjatda to'liq aks etmagan bo'lsa, to'lov avtomatik berilmasdi. Endi nima o'zgardi? Hozir ko'p holatlarda davlat organlari ma'lumotlarni elektron bazalar orqali solishtiradi. Ya'ni sizning pasport ma'lumotingiz, oilaviy tarkibingiz, rasmiy daromadingiz, pensiya yoki nafaqa olayotganingiz, nogironlik guruhi, farzandlaringiz soni, bandligingiz, mehnat daftarchangizdagi ma'lumotlar, ayrim hollarda mulk va transport vositalari haqidagi ma'lumotlar tekshiriladi. Bu bir tomondan qulay. Arizasiz ham ayrim to'lovlar avtomatik tayinlanishi mumkin. Lekin ikkinchi tomondan xavf ham bor. Bazadagi bitta xato sizni to'lovdan chiqarib qo'yishi mumkin. Shu yerda asosiy fikrni aytaman, qo'shimcha to'lovni hamma olmaydi. Uni aniq oladiganlar bu huquqiy hujjat bilan tasdiqlangan, asosiy mezonlarga tushadigan va ma'lumotlari tizimda to'g'ri ko'rinadigan fuqarolardir. Oddiy qilib aytganda, sizning holatingiz to'lov shartlariga mos bo'lsa va bu moslik rasmiy hujjatda ko'rinsa, siz asosiy toifaga kirasiz. Men bu masalada eng avvalo asosiy toifani 3 guruhga bo'lib tushuntiraman. Birinchi guruh pensiya va nafaqa oluvchilar. Ikkinchi guruh ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalar, ya'ni daromadi past, farzandli, nogironligi bor, a'zosi mavjud yoki boqimandasi ko'p oilalar. Uchinchi guruh ish joyi orqali qo'shimcha ustama yoki kompensatsiya olish huquqiga ega xodimlar, masalan, byudjet sohasi xodimlari, og'ir sharoitda ishlaydiganlar, tunda ishlaydiganlar, ortiqcha ish qilganlar yoki alohida maqomdagi mutaxassislar. Birinchi katta guruh, ya'ni pensiya va nafaqa oluvchilar haqida batafsil aytaman. Agar fuqaro yoshga doir pensiya olayotgan bo'lsa, nogironlik pensiyasi yoki boquvchisini yo'qotganlik pensiyasi olayotgan bo'lsa, u ayrim qarorlar bo'yicha qo'shimcha to'lovga tushishi mumkin. Lekin bu yerda muhim narsa bor. Pensiya oluvchilarning hammasi bir xil qo'shimcha olmaydi. Masalan, ilk guruh nogironligi bo'lgan shaxsga parvarish yoki maxsus ustama bo'lishi mumkin. Lekin oddiy yoshga doir pensionerga bunday ustama tushmasligi mumkin. Yoki boquvchisini yo'qotgan bola ma'lum yoshgacha to'lov oladi. Lekin o'qishi tugasa yoki yosh chegarasidan o'tsa to'lov to'xtaydi. Real misol keltiraman. Deylik 18 yoshli otaxon 1.200.000 so'm pensiya oladi. U yolg'iz yashaydi, boshqa rasmiy daromadi yo'q, nogironlik guruhi ham yo'q. Bunday holatda u faqat umumiy oshirish yoki eng kam pensiya miqdori bilan bog'liq qo'shimcha bo'lsa, to'lovga tushadi. Lekin nogironligi bo'lgan shaxslar uchun degan maxsus qo'shimcha bo'lsa, otaxon unga tushmaydi. Chunki asosiy mezon nogironlik maqomi. Endi boshqa misol. 7-2 yoshli onaxon 2 guruh nogirini pensiya oladi, yolg'iz yashaydi va parvarishga muhtojligi bo'yicha tibbiy xulosa bor. Agar tegishli tartibda parvarish yoki kompensatsiya to'lovi nazarda tutilgan bo'lsa, u aniq asosiy toifaga kiradi. Chunki maqom ham ehtiyoj ham hujjat bilan tasdiqlangan. Ikkinchi katta guruh ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalar. Bu yerda ko'p odam adashadi. Mening maoshim kam, demak menga qo'shimcha to'lov beriladi deb o'ylaydi. Aslida faqat maoshning kamligi yetarli emas. Oiladagi jami daromad, oila a'zolari soni, voyaga yetmagan bolalar bor yo'qligi, aliment, pensiya, nafaqa, stipendiya, tadbirkorlik daromadi
hatto ayrim mulkiy holatlar ham hisobga olinishi mumkin. Shuning uchun kam ta'minlangan degan maqom hissiyot bilan emas, hisob kitob bilan belgilanadi. Masalan, bir oilada ota 2500 ming so'm maosh oladi, ona ishlamaydi. 3 nafar voyaga yetmagan farzand bor. Jami 5 kishi. Agar oilaning boshqa daromadi bo'lmasa, jon boshiga daromad 500 ming so'm atrofida chiqadi. Mezonlar bo'yicha bu oila ijtimoiy yordamga tushishi mumkin. Bunda qo'shimcha to'lov bolalar nafaqasi, moddiy yordam yoki vaqtinchalik kompensatsiya ko'rinishida bo'lishi mumkin. Endi boshqa misol. Ota 2500 ming so'm oladi. Ona 2000 ming so'm oladi. Bitta farzand bor. Jami 3 kishi, daromad daxl 500 ming so'm. Jon boshiga 1 million 500 ming so'm. Bu oilaning holati birinchi oilanikidan ancha farq qiladi. Ular o'zini qiynalayotgandek his qilishi mumkin. Lekin tizim ularni asosiy toifaga kiritmasligi mumkin. 3-guruh ish joyi orqali qo'shimcha to'lov oladiganlar. Bu juda muhim, chunki ko'p xodimlar o'z mehnat huquqlarini bilmaydi. Qo'shimcha to'lov faqat ijtimoiy yordam emas. Ish haqi tarkibida ham qo'shimcha to'lovlar bor. Tungi ish uchun, bayram kuni ishlaganlik uchun, dam olish kuni ishga chiqqanlik uchun, ortiqcha ish soatlari uchun, zararli yoki og'ir mehnat sharoiti uchun, yuqori malaka toifasi uchun, ustozlik yoki sinf rahbarligi uchun, qo'shimcha vazifa bajarganlik uchun, vaqtincha yo'q xodimning ishini bajarganlik uchun. Masalan, hamshira shifoxonada smenali ishlaydi. U bir oyda 6 marta tungi navbatchilik qilgan. Agar tabelda tungi soatlar to'g'ri yozilgan bo'lsa, bu hamshira tungi ish uchun qo'shimcha haqni aniq olishi kerak. Lekin tabelda oddiy kunduzgi ish deb ko'rsatilgan bo'lsa, yoki maktab o'qituvchisi, sinf rahbari bo'lsa, daftar tekshirsa, to'yfa olgan bo'lsa, ayrim qo'shimcha ustamalar ish haqi tarkibiga qo'shilishi kerak. Agar buyruq chiqarilmagan bo'lsa yoki elektron tizimda yuklama noto'g'ri kiritilgan bo'lsa, o'qituvchi haqiqiy ishiga yarasha pul olmaydi. Men tomoshabinlarga ochiq aytaman. Agar sizning ma'lumotlaringiz hujjatda chala bo'lsa, albatta xavotir oling. Xavotir olish degani vahima qilish emas, tekshirish degani. Ayniqsa quyidagi holatlarda ehtiyot bo'lish kerak. Birinchi holat oila tarkibi noto'g'ri. Masalan, farzand boshqa manzilda ro'yxatda, lekin amalda siz bilan yashaydi. Yoki sobiq turmush o'rtog'i hujjatda hali ham oila tarkibida ko'rinadi, lekin amalda alohida yashaydi. Bunday holatda daromad hisobida xatolik chiqadi. Tizim sizni daromadi yetarli deb chiqarishi mumkin. Ikkinchi holat, rasmiy daromad noto'g'ri ko'rinadi, lekin bazada hali ishchi sifatida turadi yoki aksincha norasmiy ish sifatida turadi. Rasmiy daromad yo'q, lekin oilasida boshqa daromadlar ko'rinadi. Bu to'lovga ta'sir qiladi. Ayniqsa bolalar nafaqasi va moddiy yordamda daromad ma'lumotlari hal qiluvchi ahamiyatga ega. 3-holat, nogironlik, parvarish, boquvchisini yo'qotganlik, ko'p bolalik, yolg'iz onalik kabi maqomlar hujjatda to'liq tasdiqlanmagan. Masalan, ayol yolg'iz farzand tarbiyalaydi, lekin hujjatda aliment masalasi yoki otalik ma'lumoti tartibga solinmagan. Bu uning yordam olishiga bevosita ta'sir qilishi mumkin. Agar sizning maqomingiz aniq, hujjatlaringiz joyida, to'lov shartlariga tushasiz va oldin ham shu turdagi to'lovni muntazam olib kelgan bo'lsangiz, odatda haddan tashqari xavotirga o'rin yo'q. Masalan, pensiya plastik kartangizga har oy tushib turgan bo'lsa, pensiya hujjatlari to'liq bo'lsa, sizga tegishli umumiy oshirish yoki indeksatsiya bo'lsa, ko'pincha u avtomatik hisoblanadi. Lekin men baribir har oy tushum miqdorini tekshirishni tavsiya qilaman. Chunki avtomatik degani hech qachon xato bo'lmaydi degani emas. Yana bir misol, xodimning ish joyida buyruq bor. Tabel to'g'ri yuritiladi. Buxgalteriya hisob kitob varaqasini beradi. Mehnat shartnomasida ish sharoiti ko'rsatilgan. Bunday xodim qo'shimcha to'lovni olish ehtimoli yuqori. Lekin u ham hisob varaqasini ko'rmasa, nima uchun qancha pul olganini bilmaydi. Men doim aytaman, ish haqi tutishgani yetarli emas. Uning tarkibini bilish kerak. Endi eng ko'p muammo chiqaradigan istisnolarni aytaman. Birinchi nozik jihat qo'shimcha to'lovning muddati bo'lishi mumkin. Odamlar bir marta tayinlandi. Endi doim olaman deb o'ylaydi. Bu xato. Ayrim nafaqalar 6 oyga, ayrim yordamlar 12 oyga, ayrim kompensatsiyalar esa faqat ma'lum davrga beriladi. Muddat tugagach qayta ariza yoki qayta tekshiruv kerak bo'lishi mumkin. Ikkinchi nozik jihat yosh chegarasi. Masalan, farzand uchun beriladigan to'lovlarda bolaning yoshi muhim. Bola 11 yoshga to'lsa, ayrim to'lov to'xtaydi. Agar u kunduzgi ta'limda o'qiyotgan bo'lsa, boshqa tartib qo'llanishi mumkin. Lekin buning uchun o'qish joyidan ma'lumotnoma talab qilinadi. Hujjat topshirilmasa, tizim bola
o'qiyotganini o'zi bilmasligi mumkin. Uchinchi nozik jihat daromad birdan oshib ketishi. Masalan, oila bir oyda moddiy yordam, mukofot puli yoki kompensatsiya olgan bo'lsa, keyingi hisob kitobda bu daromad sifatida ko'rinishi mumkin. Natijada oilaning jon boshiga daromadi mezondan oshib ketadi va yordam rad etiladi. Bu har doim ham adolatsizlik degani emas. Bu hisob kitob mexanizmi. Lekin agar noto'g'ri kiritilgan daromad bo'lsa, albatta e'tiroz qilish kerak. 4-nozik jihat mulk masalasi. Ayrim ijtimoiy yordam turlarida oilada bir nechta uy-joy, qimmat avtomobil yoki boshqa mulk borligi hisobga olinishi mumkin. Odam mening qo'limda naqd pul yo'q deydi. Lekin tizim uning nomida mulk borligini ko'radi. Shu sababli ayrim oilalar rad javobini oladi. Bu holatda hujjatlarni tekshirish kerak. Mulk haqiqatan ham siznikimi? Sotilgan bo'lsa davlat ro'yxatidan chiqarilganmi? Meros masalasi rasmiylashtirilganmi? 5-nozik jihat. Ish joyidagi qo'shimcha to'lovlar faqat og'zaki kelishuv bilan berilmaydi. Rahbar sen qo'shimcha ish qilasan, keyin ko'ramiz desa bu yetarli emas. Qo'shimcha vazifa, vaqtincha o'rindoshlik, ortiqcha soat, bayram kuni ish, tungi navbatchilik barchasi hujjatda aks etishi kerak. Buyruq, tabel, grafik, topshiriq, dalolatnoma bo'lmasa buxgalteriya pul hisoblamasligi mumkin. Endi men sizga aniq nima qilish kerakligini bosqichma-bosqich aytaman. Birinchi qadam. O'zingiz qaysi toifaga kirishingizni yozib chiqing. Pensiya olasizmi? Nafaqa olasizmi? Farzandlaringiz nechta? Oilada nogironligi bo'lgan shaxs bormi? Rasmiy daromadingiz qancha? Ish joyingizda tungi. Ortiqcha yoki zararli sharoitda ishlaysizmi? Qog'ozga yozing. Chunki odam og'zaki aytganda ko'p narsani unutadi. Ikkinchi qadam. Hujjatlaringizni tekshiring. Pasport yoki ID karta, farzandlarning tug'ilganlik guvohnomasi, nikoh yoki ajrim hujjati, oila tarkibi haqidagi ma'lumot, pensiyasi guvohnomasi, nogironlik ma'lumotnomasi, tibbiy xulosa, o'qish joyidan ma'lumotnoma, ish haqi ma'lumotnomasi, mehnat shartnomasi, buyruq nusxalari, bank kartasi rekvizitlari kerak bo'lishi mumkin. Hamma hujjatni bitta papkaga yig'ing. Telefoningizda skaner qilingan nusxalarni ham saqlang. 3-qadam, qayerga murojaat qilishni biling. Pensiya va nafaqa bilan bog'liq masalada pensiya jamg'armasi bo'limiga yoki davlat xizmatlari markaziga murojaat qilinadi. Ijtimoiy yordam, bolalar nafaqasi, moddiy yordam bo'yicha mahalladagi mas'ul xodimlar, ijtimoiy himoya organlari yoki tegishli elektron xizmatlar orqali ariza beriladi. Ish haqi qo'shimchalari bo'yicha esa birinchi navbatda o'z tashkilotingiz buxgalteriyasi va kadrlar bo'limiga yozma murojaat qiling. 4-qadam. Og'zaki emas, yozma murojaat qiling. Men buni alohida ta'kidlayman. Menga qo'shimcha to'lov tushadimi deb og'zaki so'rash ko'pincha natija bermaydi. Yozma arizada shunday mazmunda yozing. Mening holatim bo'yicha qo'shimcha to'lov tayinlanishi yoki qayta hisob-kitob qilinishi mumkinligini tekshirib berishingizni so'rayman. Agar rad etilsa, rad etish sababini yozma ravishda tushuntirib berishingizni so'rayman. Shu jumla juda muhim. Chunki rad javobi yozma bo'lsa, siz keyin yuqori tashkilotga shikoyat qilishingiz mumkin. 5-qadam, hisob-kitobni talab qiling. Pensioner bo'lsangiz, pensiya miqdori qanday hisoblanganini so'rang. Xodim bo'lsangiz, hisob varaqasini oling. Unda asosiy maosh ustama, qo'shimcha haq, soliq, ushlab qolishlar alohida ko'rinishi kerak. Agar siz tunda ishlagan bo'lsangiz, lekin hisob varaqasida tungi to'lov yo'q bo'lsa, tabelni tekshiring. Agar dam olish kuni ishlagan bo'lsangiz, buyruq bor yo'qligini so'rang. 6-qadam, xato topsangiz, dalil bilan boring. Masalan, farzandingiz o'qiyotgan bo'lsa, o'qish joyidan ma'lumotnoma oling. Nogironlik muddat uzaytirilgan bo'lsa, yangi ma'lumotnomani taqdim eting. Ishdan bo'shagan bo'lsangiz, buyruq nusxasini oling. Aliment olinmayotgan bo'lsa, tegishli ijro hujjatini ko'rsating. Shunchaki men qiynalyapman deyish yordam bermaydi. Tizim dalil bilan ishlaydi. 7-qadam, muddatlarni o'tkazib yubormang. Ariza topshirish, qayta rasmiylashtirish, ma'lumotnoma yangilash, nogironlik tekshiruvidan o'tish, o'qish ma'lumotnomasini olib kelish kabi ishlar kechiksa, to'lov to'xtashi yoki kechikishi mumkin. Keyin pulni qayta tiklash ko'proq vaqt oladi. Men amaliyotda ko'p ko'radigan xatolardan biri shuki, odamlar qo'shnisi olgan to'lovni o'ziga ham tegishli deb o'ylaydi. Qo'shningiz bilan sizning holatingiz bir xil ko'rinishi mumkin, lekin hujjatda farq bo'ladi. Uning 4 nafar farzandi bor, sizda 2 nafar. Uning rasmiy daromadi yo'q, sizda bor. Uning farzandi nogironligi bo'yicha ro'yxatda, sizda bunday maqom yo'q. Shuning uchun falonchi oldi, men ham olishim kerak degan mantiq har doim ishlamaydi.
Ikkinchi xato baribir bermaydi deb umuman murojaat qilmaslik. Bu ham zararli. Agar huquqingiz bo'lsa, ariza bermasangiz yoki hujjatni topshirmasangiz, hech kim sizning uyingizga kelib pulni majburlab bermaydi. Ayniqsa ish joyidagi qo'shimcha to'lovlarda xodim o'z haqqini bilishi kerak. Uchinchi xato pul tushganini tekshirmaslik. Ba'zan qo'shimcha to'lov tushadi, lekin odam uni umumiy oylik yoki pensiya ichida sezmaydi. Ba'zan esa tushishi kerak bo'lgan pul tushmaydi. Bank ilovasidan, SMSdan, hisob varaqasidan tekshiring. Har oy o'z daromadingizni yozib boring. Demak, qo'shimcha to'lovni aniq oladigan asosiy toifa bu shartlarga mos keladigan va maqomi hujjat bilan tasdiqlangan fuqarolardir. Pensiya yoki nafaqa oluvchilar, ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalar, farzandli va daromadi past oilalar, nogironligi bor shaxslar, boquvchisini yo'qotganlar, shuningdek ish joyida qo'shimcha haq olish huquqiga ega xodimlar. Lekin eng muhim shart bitta, hammasi hujjatda to'g'ri ko'rinishi kerak. Men sizga tavsiya qilaman. Bugun hujjatlaringizni tekshiring, qaysi toifaga kirishingizni aniqlang. Kerak bo'lsa yozma murojaat qiling va hisob kitobni talab qiling. Agar rad javobi olsangiz, sababini yozma oling. Chunki keyingi qadamlar aynan shu hujjatga bog'liq bo'ladi. Sizningcha qo'shimcha to'lovlarni tayinlashda eng katta muammo nima? Hujjatlarning ko'pligimi, tizimdagi xatolarmi yoki odamlarning o'z huquqini bilmasligimi? Fikringizni kommentariyada yozing. Videoga like bosing, kanalga obuna bo'ling va yaqinlaringizga ham yuboring. Chunki bu ma'lumot kimningdir haqqini vaqtida olishiga yordam berishi mumkin.